Muhokara uka, bu Bo'lmaydi, yaxshi. Men неожиданно geldim-ku. Men съёмка demadingiz. Men uylanishim kerak, qo'ying, nima kerak? O'zi chiqargan odamlar gap so'zi bor. Родной lar, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Biza kutgan kun keldi. Nasib desa, Begipona bir mashinani ko'rimiz, uka. Mashin molxona olib atdi. Kishi, tasbih. Keladi. Ularni necha maqsadda ishlatiladi, to'g'risini ayt. Ko'z silmaqa, shuni narsalar silmaqa. Ina, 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 bu nima u? Bu nima bu? Ularni Yana. Gabatga. Tarafda. Lower heart. Oo! Bo'ldi, съёмка. Sen nega chiqibmiz ya? Navqa. O, brother. Qog'ozimi? Yo'q, yuzikni ol, Bekzod. Yaxshi, qizlar, yuziki. Begimni shaxsan o'zing kvartirasini kilti. Hech kim kirmaydi. Yo'q. Bo'ldi. Bu nima? Nima edi bu? Yaxshi! Xinkali domla, xinkali. Reklamaga tıklayın reklama. Men proyektim qo'ydi, ben durak. Adam bu yani akşam yetib qoldirmasang bu yerda. Yo'q, yo'q. Shunday tushib ketdingmagan deb. Wallah. Kvartiraga xush kelibsizlar. Bozoringiz ko'p. Ya pul so'radim. Quti, ko'sh, o'zlari. Qo'ylarni. 15. Uyini kiliti. Hech ko'rsin. Bu nima bu? Kartım. Yaxshi, begipo. Benzin ko'p to'g'ri? Benzin yo'q. Yana salasan. Yerada. Ketadi.